keyingi bob olti yuz oltinchi bob babu halqil ana avrat tuklarini olish ana kindik osti degani kindik osti tuklarini olishlik bir ming ikki yuz ellik yettinchi hadis abu salama ibn abdurahmondan abdurahmon av o'g'li bu kishi abu salama ibn abdurahmon av abu hurradan rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar besh narsa borki fitratdan fitratdan degani ambiyolar sunnatidan va yana o'z navbatida insoniylik xislatidan degani o'zi mo'ylabni qirqish tirnoqlarni olish kindigoz tuklarini olish qo'ltiq tuklarini yulish va misvok ishlatish deganlar mana shuning uchun ham biz o'tgan darsda haligi hadisga vallohu allam unaqa bo'lmasa kerak keraku dedik hadis emas u asar edi tobiinlarni so'zi bo'ldi birinchi bo'lib e, mo'ylobini olgan ibrohim alayhissalom dediyu birinchi bo'lib tirnog'ini olgan ibrohim alayhissalom dedi bu qiziq narsa dedik sababi chunki mana fitratdan deb turib rasululloh sall alayhi vassalam zikr qilganlar bu qadimiy ambiyolarni sunnatidan degani ya'ni, yani fitratdan degani moyn qisqartirish tirnoqlarni olish taqlimul azofir degani va qo'ltiq e, kindik osti tuklarini olish va qo'ltiq tuklarini yulishlik misvok ishlatish bu narsalar fitratdan odamiylik xislatlaridan ya'ni endi kishida savol tug'iladi shu narsalarni qirqish o'zi fitrat deyilyapti ya'ni odamgarchilik deyilyapti unda nimaga odamdan shu narsalar o'zi o'saveradi nimaga tirnoq o'saveradi masalan nimaga tuklar o'saveradi bir ollohni rahmati bu chunki yangilanib turishligi kerak bu narsalar tirnoqlar tuklar buni hikmatini olloh biladi qancha hikmatlari bor buni albatta lekin endi u olloh uni chiqardi degani uni qo'yib qo'y degani emas uni qirq qilinadi shuning uchun ham mana bu narsalarni fitratdan deyilyapti ya'ni fitratga qaytish bu asl fitratga endi qarangda mana shu uchun ham mana bu yerda soqolni hikmati chiqadi hozir o'zicha parosatli bo'lib qolgan madaniyatli bo'lib qolgan mana bir ikkita sharqshunoslar yoki o'z saro mullalar ham shu fikrlarga aldanadi ya'ni o'ylashadiki soqol arablarda endi u ustara bo'lmagan ularda deydi har kun soqolni olish qiyin bo'lgan ularga shuning uchun ham qo'yib yurgan ular soqolni deydi yoki endi hamma yoqda ularda urf odat bo'lgan o'zi u movgiliga o'xshab haligi junlik bo'lib yurgan ular ana shuning uchun ham soqol qo'yilgan bu hozir biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz madaniyat asrida bu junlarni olish kerak hozir qiyin emasku bitta britva bor moshinka bilan ham bir daqiqada olib tashlaysan deydi mana shu gaplarga raddiya rasulllayhi vaalam mana shu hadislari hech u urf odatga ergashib qo'yilgan emas soqol yoki britva yo'qligidan qo'yilgan emas aksincha unaqa holda mana mo'ylabni qisqartir qarang agar u odam odamlar o'zi shunaqaligi uchun soqol shunaqa qilib buyurilgan desa mo'ylabni nimaga qisqartiryapti mo'ylab ham shunaqa qo'yib yurgan abu jahl abu lahablar ham mo'ylab labiga tushib demak bu shunchaki urf odatdan kelib chiqqan emas ibodat u shuning uchun ham mo'ylabni olasan deyapti mana va qo'ltiq osti tuklarini ham olasan deyapti mana soqolni olishdan kindik ost tuklarni olish qiyinroqku to'g'rimi uni qo'yib yuraverdirdi agar de, britva bo'lmagani uchun unga soqol qo'ydilgan bo'lganda kesib yuborishing mumkin qo'yaver kindigini ostidagi tuklarni olib nima qilasan qo'ltiqni ostidagi tuklarni ham yulib nima qilasan britva yo'q hozir degan bo'lardida aksincha ana shularni olasan deyapti qiyin bo'lsa ham to'g'rimi yuznikini bo'lsa oson bo'lsa ham olish qo'yasan degan o'shani oson bo'lsa ham ya'ni xullas aytmoqchi bo'lganimiz mana bu soqol qo'yilishligi hech qanaqa urf odat yoki ustaralar yo'qligidan kelib chiqqan narsa emas xos amr bu shuning uchun ham mo'ylabni qisqartir deyapti endi mo'ylabni qisqartir deganligi uchun ham aksar ulamolar mo'ylabni qirishlikni harom degan imom molik aytgan hattoki mo'ylabini qirgan odam soqolini qirgandek ta'zir beriladi unga degan mo'ylab qirilmaydi qisqartiriladi qaychilanadi yoki mana moshinkada olinadi mo'ylab qirilmaydi ba'zilar o'zicha haligi sunnat yaltiratib yuradi u sunnat emas hech qanaqa mo'ylabi qirib olish rojih shu qos deb kelgan shuning uchun ham qos degani qaychilash qisqartirish ba'zilar aytganki nimasini qisqartiradi desa uni labni chizig'iga tushib turgan qismini qisqartiriladi lekin ustini qisqartirish ham shart emas degan masalan umuman hamma yog'i teris ko'rinib turishi shart emas labga tushmasa bo'ldi endi qirib tashlashlik bo'lsa hamma qismi yuqorida aytgandek bu yaxshi emas umuman qaytarilgan ba'zi ulamolar sa umuman nafaqat labni ustiga tushaydigan darajada umuman qisqartirib tashlash joiz degan qirmasang bo'ldi degan ya'ni tirnoqlarni taqlim degani yulish ya'ni qisqartirish bu ham qaychilash va halqul ana kindik ostini bo'lsa mana qarang xalq deb kelyapti bular birontasi bejizga kelayotgani yo'q shuning uchun ham qarang hammasiga alohida alohida so'z ishlatiliyapti mo'ylabda qos deyapti qaychilash kindik ostida bo'lsa xalq deyapti qirish kindik osti tuklarini qirish kerak shuning uchun ham o'rniga egan aytaylik hozirgi kunda har xil apparatlar chiqib ketyapti kindik os tuklarini yulib oladigan apparatlar bu ishlatishlik mumkin emas uni kindik os tuklarini yulib oladigan apparatlarni sababi bu narsa birinchidan insonga ozor kindik osti insonni eng sezgir qismi bu yerda yulish buni insonni asabiga ta'sir qiladi bu narsa u qanchalik uni apparatlar qulay uslubda qilmasin boshqa qilmasin bu qiriladi ikkinchidan bu sunnat sunnatda qirish kelgan mana aslida asangiz u zamonlarda yulishni imkoni bo'lmaganda desangiz bekor aytibsiz mana hadis davomida qo'ltiqni ostini yul deyapti mana ko'ryapsizmi uchala tukka uchala so'z ishlatilinyapti mo'ylobga qaychilash kindikni ostiga esa qirish qo'ltiqni ostiga bo'lsa yulish bu demak hammasini o'zini sunnati borligiga ishora hech zamonda apparat bo'lmagandan u narsa bo'lmagandan emas ana hammasiga alohida alohida lug'at kelyapti kindi osti shuning uchun ham yuqorida aytilgandek yulaydigan apparatlarni ishlatish yoki mana hozirgi kunda yopishtirib keyin shilib oladigan narsalar borku skochga o'xshab yopishtiradida keyin shilib oladi jonini chiqargadek qilib mana bu narsalar mumkin emas kindigi ostiga ishlatishlik uni uni qiriladi kindigi ostini tuklarini ba'zilar aytadi qirsam o'sib ketadi deydi a qiriladida keyin o'sib ketsa sunnat amal qilinadi bu narsaga va qo'ltigi ostida bo'lsa yulinadi deyingan qiriladi emas yulinadi deyilngan Değil, yani bunda ham buni ulamolar aytgan mana xususan imom ahmaddan deb zikr qilishgan adashmasam imom ahmad yulmaganlar qirgan ekanlar nimaga yulmaysiz hadisda yuladi qo'ltig ostini deb kelganku desa u menga ozor degan demak bu ham ko'rinib turibdiki qat'iy hukm emas yulish agar kimdir masalan qo'ltig'ini tagida tuki ko'p bo'lsa yoki qalin bo'lsa haqiqatdan ham qiyin bo'ladi yulishlik va shuning uchun ham mana unaqa paytda qirish joiz bo'ladi o'zi aslida o'sha qo'ltiq ostidagi tuklar qalinlashib ketmasligi uchun yoshligidan o'sha yulishga o'rganish kerak yo bolalarni o'rgatish kerak chunki o'zi yulib borilsa qalinlashmaydi shunda mana shu sunnatda amal qilngan bo'ladi lekin bir odamga ozor bo'lsa mana ulamolardan yulmasdan turib qo'ltiq ostini qirganlari ham bor qirish joiz bo'ladi yani va asivak deyildi sivak ya'ni misvok ishlatishlik bugungi kundagi yoki tish tozalaydigan har qanday narsalar bunga tushadi va xosatan namozdan avval ishlatishlik chunki rasuuma ivak inda kulli solat deganlar u ertalab turib bir tish yuvgan kechqurun turib bir tish yuvgan namozdan avval misvok ishlatishni ajrini bermaydi shuni bilib oling yaxshi u ishiniz lekin namozdan avval misvok ishlatish ajrini bermaydi u chunki rasululloh inda kulli solat deganlar yoki makulli solat deganlar namoz paytida namozga chiqishdan avval masalan misvok ishlatib olinishlik xos bir sunnat u ya'ni